Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Hozir biz sizlarga ota hovlimizga qo'ygan 20 kilovatli quyosh paneli stansiyamizni обзор qilib beraman. Bu quyosh paneli stansiyamizni qo'yishga sabab bo'lgan narsa, otam o'zlarini kichkinagina bizneslari bor edi. O'zlari ikkita mol olib, har oy olib, semirtirib, uni sotib, shundan biznes qilardilar. Man buni ko'rib, otamga yaxshi taklif aytdim. Keling, quyosh panelini qo'yaylik, hidi yo'q, hushi yo'q, toza biznes taklif qilaman deb taklif qilib, shunga ko'ndirib qo'yib berdik. Moldan bir oyda 500 mingdan 1 milliongacha foyda olsa bo'ladi. Hozir biz otamga 20 kilovatli quyosh paneli stansiyasini qo'yib berdik. Bundan, xudo xohlasa, kutilayotgan foyda oyiga 3 million so'mni tashkil qiladi. Yaxshi panellardan qo'yib berdik, Jinko brendiga tegishli panellardan. Металлоконструктlarimiz 4x4 угольник, ikki стенка lik. Simlarimiz har doimgidek yonmas simlardan qo'yib berdik. Pastda invertor ishlash jarayonlarini hozir sizlarga ozgina обзор qilib ko'rsatamiz. Pastga yuraverdik. Mana hozir invertorlarimiz ish jarayonida. Invertorlarimiz Deye invertori. Hozir soat millarimiz 3, 14 kilovat нагрузка ushlab turibdi o'zida. Ho'p, щит larimizga qo'yilgan защита larimiz, o'zini maxsus avtomatlari, постоянно tok avtomatlari, chaqmoqqa qarshi защита lar заземление qilingan обязательно. И счетчик qismimiz mana chiroyli qilib terilgan, счетчик ulab qo'yganmiz. Hozir tok sotish jarayonida invertorimiz mana hozir показания si 13,988, примерно yaxlitlab aytganda 14 kilovat. Пиковый mahalida 17 kilovatgacha нагрузка ushlagan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ideal jamoamizga murojaat qilamiz, chiroyli qilib o'rnatib beramiz.